640, 642, 645, 648. Yürü, iş bor. Bu konuda 50 bin pul oluyordun ki, hafı bana üşeni bir, pulga muhtoj kolumdu, kıynalıp kolum. O bir üşeni. Qarzim sorab keldim, 2 oy bo'ldi. Insofing bormi? Bir. Bo'lgan gap yo'q. Dasa 50 ming pulim bor. O'shani olsang ketaversan bo'ladimi? Farqi yo'q. Bersang bo'lish pulni. 3 kun kuttir, hozir boraman qaytib kelaman. Hey, jura. Mandan bir paytda 50 ming qarz olding. Dostlar kim söyledi? Zamanla qarzim bordi. O'shani berman ya. O'zbekistonga beraveray. Bo'ldi ham jura. Bittasi 50 ming pul oladi. Shuna boraman, olaman senga beraman. 1 minut kuttirgin. Uyingni qo'y. 50 ming qarzing bor edi. O'shani bergan menga, men ham birodan qarzim bor edi. Berib yuborishim kerak-da. So'rab kelib o'tiribdi. Bo'ldi tomjor. Mana bittasi 50 ming berganman. Kakras, o'shani olaman, senga beraman. Bilamanmi? Bir minut cho'chmay turib, yugur boraman, ola sola qaytaman, deb. Bitta telefon bera shunga. Qachon kelay ekan, ha? Kutindan namzaq o'tib ketdi. Ha, jora. Qayergasan, jora? Stadionda edim. Bo'lib qimirlamay tur, boraman oling. Ketib qo'yma, boraman. Jura, qani yaxshi. Zaxga o'tirma, tura olmay qolasan, yotib qolasan keyin. Jura, mana 50 ming qarzing bor. Majbur bo'ldim so'rab kelishga. Bittasidan qarzim bordi, so'rab kelib o'tiribdi-da. O'shani senga olib unga yetib beray, ber o'sha qarzni. Kakras, mana bittasiga 50 ming pul beruvdim. Ozoqki beraman dedi, kutib turibman o'shani. Olki bersin, senga beraman, hay. Ha, bo'ldi. Yaxshi bo'ladi, zo'r bo'ladi. O'tir qo'y, hay.